Assalomu alaykum, Yaprakxon kuzatuvchilari. Sizlar uchun maxsus kattalarga ham moslashgan rangda 99 minglik komplektlarimizni yo'lga qo'ydik. Ko'ryapsizlar, chetlari pirpirligi bor. Xo'p, yoshlari kattalarga mana chetlari pirpirli. Hozir oxirida eng qizig'ini ko'rsataman sizlarga. Mana bunisini ko'ringlar, bu ham chiroyli. Yoshlari bor, такой современный edi. Mana bu yoq tarafida mana chetlari такой аккуратный qilingan. Bular chetlari kant bo'ladi, Xitoy kantli. Bemalol kir mashinaga solib yursalar ham bo'laveradi. Xo'p. Kompleksida bularimizni ikkita наволочка si, tagiga soladigan простыня si va покрывало si bor. Mana bu покрывало sini qaranglar, bu ham скромный variant. Va oxirida ko'rsataman degan rangim mana bu juda ham chiroyli, такой oppoq atirgulli tulpanli. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, Yaprak Home Do'stlik bozoridagi filialga kelib xaridinglarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Biz sizlarni magazinimizda kutib qolamiz. Narxlari 99 ming so'mdan, butun dunyo bo'ylab yetkazib beramiz. Zakazlar bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilsanglar bo'ladi. Biz sizlarni kutib qolamiz.